Lewandowski, men El Clasico'ning bir qismiman. Barcelona hujumchisi Robert Lewandowski bo'lajak El Clasico'dan avval o'z fikrlarini bildirdi. Uning so'zlariga ko'ra, Real Madrid futbolchilari tajribali va ular allaqachon hamma narsaga erishgan. Real Madrid tajribali futbolchilar ko'p, ular tajribali, ular allaqachon hamma narsaga erishgan. Clasico nafaqat Ispaniyada, balki butun dunyodagi eng muhim o'yindir. Bu o'yinni butun dunyo bo'ylab qancha muxlislar kutayotganini bilasizmi? Hatto men Barcelona'da o'ynamagan paytimda ham Clasico'dan oldin men buni ko'raman deb aytardim. Hozir esa men Clasico'ning bir qismiman. Demak, men uchun bu o'ziga xos ajoyib hodisa, dedi Robert Lewandowski. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Soft Savdo internet magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi, shularni xarid qilishingiz mumkin va roza Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alqadayi, qorasedana yog'i, ozdirish, semirtirish, soch soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. Holandni sotib olmoqchi bo'lgan jamoa Manchester Cityga qancha to'lashi kerak bo'ladi? Manchester City hujumchisi Erling Holland uchun tovon puli belgilandi. Jurnalist Fabrizio Romano'ning so'zlariga ko'ra, norvegiyalik futbolchini 198 million yevroga sotib olish mumkin bo'ladi agar kimdir transferga qaror qilsa, Erling Neymardan keyin tarixdagi eng qimmat futbolchiga aylanadi. Shu bilan birga tovon puli miqdori Angliya Premier Ligasi klublari uchun mavjud emasligi qayd etilgan. Avvalroq Hollandning transferiga Real Madrid qiziqayotgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Holland joriy mavsumda barcha turnirlarda 39 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Barcelona jamoasi Xavi bilan shartnomani 2025 yilgacha uzaytiradi. Kataloniya klubi rahbariyati jamoa bosh murabbiyi Xavi Hernandezga yangi shartnoma taklif qiladi. Klub Real Madridga qarshi La Liganing navbatdagi uchrashuvidan so'ng jamoa ustozini yangi bitim bilan siylamoqchi. Yangi kelishuv 2025 yilgacha amalda bo'ladi. Barcelona prezidenti Juan Laporta klub joriy mavsumda yana bir bor sovringa ega chiqishi yoki aksi bo'lishidan qat'iy nazar 43 yoshli mutaxassis bilan hamkorlikni davom ettirishni istaydi. U murabbiyning ishidan juda mamnun. Xavi bungacha 2024 yilning iyungacha kuchda bo'ladigan shartnomaga ega edi. Barsa ushbu mavsum Xavi qo'l ostida Ispaniya Superkubogini qo'lga kiritdi. Mamlakat kubogi yarim finali birinchi o'yinida Real Madrid ustidan kichik hisobda g'alaba qozondi. Dushanba kuni bo'lib o'tadigan Clasicodagi g'oliblik turnir jadvalida Madrid klubidan 12 ochko oldilab ketganini berishi mumkin. Ukraina jahon chempionatiga mezbonlik qilishi mumkin. Ispaniya qirollik futbol federatsiyasi RFF matbuot xizmati Ukraina 2030 yilga jahon chempionatini o'tkazish uchun da'vogarlar ro'yxatiga qaytishi mumkinligini ma'lum qildi. Ispaniya va Portugaliya federatsiyalari Ukraina futbol assotsiatsiyasi va uning prezidenti to'rtta davlat birgalikda nomzodlik kiritish uchun hozirda duch kelayotgan qiyinchiliklarni yengib o'tishga umid qilmoqda, deyiladi bayonotda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Ispaniya va Portugaliya bilan qo'shma arizada Ukraina o'rnini Marokash egallagani aytilgan edi. Qatar shayxi Glazerlar oilasiga og'ziga siqqan pulni to'lashga tayyor. Qatar shayxi Manchester United uchun rejadan ham ko'proq pul to'lashga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Oldinroq Jasim bin Hamad Al Thani ingliz klubi uchun 4,5 milliard funt taklif qilgandi. Jamoaga ega bo'lgan Glazerlar oilasi Manchester Unitedni kamida 6 milliard funt sterlingga sotmoqchi. Sky Sport xabariga ko'ra, Al Thani endi klub uchun ortiqcha pul to'lashga tayyor va Glazerlar so'ragan 6 milliard dollarga yaqin miqdorni taklif qilmoqda. Qatarlik investorlarning pozitsiyasi delegatsiyaning Manchesterga tashrifidan keyin yumshadi. Bugun klub manzilga yetib kelgan britaniyalik milliarder Jim Redcliff hamon MU'ni sotib olishga da'vo qilmoqda. Ko'ramiz, Manchester United jamoasi qaysi milliarderga nasib qilar ekan. Jose Mourinho Shomurodovni qanday sindirdi? 2020 yilning ko'zida katta umidlar bilan kuchli beshlik chempionatlaridan biri Italiyaning A seriyasiga yo'l olgan Yildor Shomurodov ligada o'zini ko'rsata olmayotganiga ancha bo'ldi. Biz uchun qanchalar yoqimsiz bo'lmasin, legionerimiz joriy mavsumda Italiya chempionatining eng yomon hujumchilaridan biri bo'lib turibdi. Aslida Yildor uchun hammasi omadli boshlangandi. Rostovdan Genovaga ko'chib o'tgan futbolchimiz dastlabki mavsumning o'zida 8 ta gol bilan muxlis mutaxassislar e'tiborini qozondi. Avvalgi mavqeini tiklashga qaror qilgan Roma tarkibida katta o'zgarishlar qilishi ortidan
bo'lgan A seriyada paydo bo'lgan umidli hujumchi Eldor Shomurodovni 18 million yevro evaziga o'z safiga qo'shib oldi. Bu o'zgarishlar ortida jamoani top klublar qatoriga qo'shishga va'da bergan Jose Mourinho turgan edi. Esingizda bo'lsa, Rim klubiga ko'chib o'tgan hamyurtimizning dastlabki ishlari ko'ngildagidek kechdi. Eldor markaziy hujumchi sifatida o'ynab, dastlabki uchta uchrashuvda ketma-ket gol urdi. Roma muxlislari Eldorni maqtay boshladi. Shomurodov mohir o'yinchi, Eldor chiroyli va samarali o'ynaydi. Shomurodovning gollar soni oshishiga ishonamiz deya izoh qoldirgandi. Afsuski, muvaffaqiyatli onlar uzoq davom etmadi. Roma rahbariyati bosh murabbiy talabiga ko'ra Chelsiyaga sig'may qolgan Temi Abrahamni olib keldi. Avvalgi rimliklar hujum zig'ida Eldor Shomurodov va Temi Abraham tandemi harakat qilishi aytildi. Biroq Jose Mourinho kutilmaganda boshqacha qarorga keldi. Rejalashtirilgandek ikki markaziy hujumchiga tayanish o'rniga sxemani umuman o'zgartirib yubordi. Portugaliyalik mutaxassis oldingi chiziqda birgina markaziy hujumchi bilan o'ynaydigan bo'ldi. Bu pozitsiyaga Shomurodovdan 2 barobar qimmatga olingan angliyalik yulduzni qo'ydi. Bosh murabbiy Eldorni chap qanotga yubordi. Aynan mana shu qaror Shomurodovning o'ziga bol to'rdi. Asosiy pozitsiyasi markaziy hujumchi bo'lgan Shomurodov har ikki qanotda tezkor va texnikasi kuchli bo'lgan Stefan El Sharabi va Nikola Zaniolaga raqobatni boy bera boshladi. Bora-bora zaxira o'yinchisiga aylanib qoldi. O'yin vaqti sezilarli darajada kamaydi. Juventusga qarshi o'tkazilgan uchrashuvdan keyin Mourinho Eldorni mag'lubiyati asosiy aybdorga chiqardi. Shunday keskin tanqiddan so'ng futbolchimizning agentlari uni boshqa jamoaga o'tkazmoqchi bo'ldi. Eldorni so'ragan jamoalar ko'p bo'ldi. Italiyadan tashqari Angliya, Germaniya, Fransiya, Turkiya, Saudiya Arabistoni klublari aloqaga chiqdi. Ishni yana Mourinho to'xtatdi. O'tgan yozda Eldorni so'ragan jamoalarga ketishga yo'l qo'ymadi. Mourinho'ning faqat o'ziga tushunarli bo'lgan qarorlari Italiya futbolida o'z o'rnini topishga intilib kelayotgan Shomurodovning faoliyatini izdan chiqarib yubordi. Nihoyat 2023-yilning yanvariga kelib, Shomurodov Mourinho'ning qaramog'idan chiqishga erishdi. Jose Mourinho o'zi imkon bermagan o'yinchimizni maqta-maqta Spezia'ga qo'yib yubordi. Eldor ajoyib yigit, doim o'yin amaliyotiga ega bo'lish kerak. Shuning uchun ham uni 6 oyga ijaraga beramiz. Ortga qaytishini esa kutamiz, dedi Jose Mourinho. Shomurodovning yangi jamoasi Spezia ilgari Italiya chempioni bo'lgan, lekin hozir yuqori divizion outsiderlardan. 1.5 million evaziga ijaraga o'tgan o'zbek hujumchisi oldida ikkita vazifa turibdi. Avvalo o'z karyerasini jonlantirish va bu orqali Spezia'ning A seriyada qolishga yordamlashish. Hozircha Eldor yangi jamoa safida 6 ta uchrashuvda maydonga tushib, jami 344 daqiqa to'p tepdi. Achinarlisi, u hali ham birorta samarali harakatni amalga oshira olgani yo'q. Yangi bosh murabbiy Leonardo Simeone Interga qarshi bahsda Eldorni ilk daqiqalarda o'ynatdi. Hujumchimiz 45 daqiqa davomida raqib darvozasiga birorta zarba bera olgani yo'q. Hujumdagi sherigi Mbala Nzola 12 marta qulay pozitsiyaga chiqaradigan pas uzatdi. Eldor ularga yeta olmadi. Qolaversa Shomurodov uzatgan to'plarning 43%ini manziliga yetib bormadi. Legionerimiz hali A-seriyada birorta samarali harakatni amalga oshira olgani yo'q. Bu ketishda Shomurodov Romaga qaytgan taqdirda ham asosiy tarkibga kira olmaydi. Hamyurtimiz qolgan vaqt davomida A-seriyada nimaga qodirligini yana bir karra isbotlab qo'yishi talab qilinadi. Umid qilamizki, Eldor hali chiroyli gollar bilan muxlislarini xushnud etadi.